Do'kon bo'ladimi, zavod bo'ladimi, sex bo'ladimi, man qilib berayotgan narxni qilib bera olmaydi. Man shu ko'rayotgan avtomatlarni 139 ming so'm qilib beraman. Pul avtomatda odamlar shunaqa sotayotgan paytda avtomat sizlarga shunaqa taklif qilaman, faqatgina 3 kun. Vesta bo'ladi, kir yuvish mashinasi 3 yillik kafolati bo'ladi. Bundan ham qiziqlarni xos ko'rsataman. Ketdi. Zavod ham, sex ham qilib bera olmaydigan narx aytaman, akalar, mebel do'kondan ham topa olmaysizlar. 399 mingga mana shu ko'rib turgan komplektini ikkita pufiki bilan olishinglar mumkin. Hech qanaqa boshlang'ich to'lov, shart emas. Kelinglar, faqat olib ketsanglar bo'ldi. Faqatgina 3 kun. 4-dan 6-aprelga qadar davom etadi. Yangi yo'lda, Bo'kada, Olmaluda sizlarni kutib qolamiz. Like bilan bizani podдержка qilinglar, qolganini ko'rsataman. Ketdi. Arzon kamutni nechi pul ko'rgansizlar? Men sizlarga sifatlisini eng arzonida 499 ming so'm qilib beraman. 2 million, 2,5 million, 3 million, 5 million so'mgacha sotilgan komplekt kamutlar endi Texnobrend do'konida 499 ming so'mga olsanglar bo'ladi. Akalar, bunaqasi hali tarixda bo'lmagan. Yangi yo'lda, Olmaluda, Bo'kada sizlarni kutib qolamiz. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Alif bilan hamkorlikda faqatgina 3 kun, 4-dan 6-aprelgacha sizlarni kutib qolamiz. Eng zo'rini sizlarga ulashdim, sizlar boshqalarga ulashib qo'yinglar. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'linglar.